Assalomu alaykum, hurmatli Sefer muxlislari. Bugun mana IELTS, UNATION IELTS Learning Centerda bugun biz Sefer kandidatlar bilan Sefer task one yozdik. Shu task one bo'yicha sizlarga analiz berib o'tishga harakat qilaman. Mana demak, diqqatingizni dosyaga qaratasiz. Bugun bizga topik berilgan, topikimizning mavzu mana shu orqali. A friend has written a letter informing you about his or her plan to visit your country or city. Sizlar, sizning bir do'stingiz sizga sizni xabardor qilyapti sizning shahringizga tashrif buyurishini. Ha? Siz unga xat yozing. O'g'il bolaga, qiz bolaga. Sizning xatingiz shularni qamrab olsin. What he or she can do in your country or city. U sizning mamlakatingizda nimalar qila olishi haqida yozing. Advise him her about the place he or she could stay at. Unga u yashab tura olishi uchun joylarni nima maslahat bering? Ya'ni mehmonxonami, hostelmi? Suggest him her or her what to pack and bring while coming to travel to your country and city. Demak, unga sizning shahringiz yo mamlakatingizga tashrif buyurayotganda nimalar olib kelinishi va nimalarni tayyorlashi haqida takliflar bering. Demak, essemiz boshlaymiz. Dear John deb boshlanadi. Bu semi-formal letter. Chunki biz buning ismini bilamiz. Chunki bizda bu yerda a friend dedi. Demak, bismillahirrohmanirrohim deb boshlaymiz. Dear John, aziz John. I'm so delighted to receive your letter and writing back to say that I'm fascinated to have you in my country in a few days. I cannot wait to receive you at the airport. Demak, men shunchalik xursand bo'lyapmanki, sendan xat olganim uchun va senga shuni yozib qayta jo'natamanki, men juda ham hayajonlanyapman seni o'zimning mamlakatimda uchrashishdan va bir necha kunlardan keyin bu sodir bo'ladi. Men seni aeroportda kutib olishni intizorlik bilan kutaman. Demak, endi mana bu yerda u sizning mamlakatingizda nimalar qila olishi haqida yozing. Demak, mana yerda yozamiz. I guess this is your first time visit to mana bu yerda I guess this is your first time to visit to Uzbekistan and I'm sure you will enjoy your stay and take back some excellent memories. Once you finish your official tasks in Tashkent, you can spend a day or two there to enjoy the capital city, especially the Shahidlar Maidani, Independence and Amir Temur Square. You can stay at Uzbekistan Hotel if your accommodation has not already arranged by your company office. Demak, mana shu yerda biz hozir unga nima beryapmiz? U qayerda yashashi haqida ma'lumotlar berib o'tyapmiz do'stlar. Demak, bu yerda aytyaptiki, men taxmin qilamanki, sizning bu O'zbekistonga birinchi tashrif buyurishingiz va ishonchim komilki, siz mamlakatingizga qaytganingizda juda ham ajoyib xotiralar bilan qaytasiz. Ishingizni, ya'ni rasmiy vazifangizni Toshkentda tugatganingizdan so'ng, siz 2 yo 3 kun yo 1 kun yo 2 kun u yerda markaziy, ya'ni O'zbekistonning markazi bo'lgan shahardan rohatlanishingiz mumkin. Xususan siz Shahidlar maydoniga, Amir Temur va Mustaqillik maydoniga borishingiz mumkin. Va O'zbekiston mehmonxonasida qolishingiz mumkin, agar sizning kompaniyangiz ofis tomonidan hali sizning turar joyingiz brom qilinmagan bo'lsa, ya'ni tashkillashtirilmagan bo'lsa, oldindan buyurtma berilmagan bo'lsa deyapti. Xo'p. Keyin unga siz takliflar berasiz. Then fly directly to Termiz deyapsiz. Keyin o'shandan keyin Termizga to'g'ridan-to'g'ri parvoz qiling. The city I'm residing in, ya'ni men yashayotgan shaharga. Give me a call before you reach the airport and I will be there. Aeroportga yetishingizdan oldin siz menga qo'ng'iroq qiling va men u yerda sizni kutib olaman. I would like you to stay at my place as long as you wish. Siz mening uyimda qolishingiz mumkin, qancha xohlasangiz. If you insist on staying at a hotel, you can try 4-star camping hotel. We will enjoy local food, watch a movie and go boating. Agar siz mehmonxonada qolishni istasangiz, siz camping deb ataluvchi mehmonxonada qolishingiz mumkin. Biz mahalliy oziq-ovqatlardan, ya'ni ovqatlardan rohatlanamiz, restoranlarga borib, televizor, kinoteatrga borib, kino tomosha qilamiz va
qayiqda suzishga boramiz. We can enjoy scenic and breathtaking beauty every evening. Biz har kechqurun manzarali va juda ham xushmanzara joylardan rohatlanishimiz mumkin chiroyidan. I would recommend you to bring some light clothes as the summer is setting in. Men sizga shuni yana rekomendatsiya beramanki, chunki biz hozir mana bu yerda biz advice berdik. Ya'ni uni O'zbekiston mehmonxonasida qolishga. Undan keyin biz nima qildik? Biz unga advice berdik, ya'ni nima qildik? Biz unga taklif berdik O'zbekiston mehmonxonasida qolishga. Endi unga nimalar O'zbekiston mehmonxonasida qolishga va Termizga uchib borishga va u yerda ham hotel campingda qolishda agar xohlasa yoki meni uyimda qol dedik. Endi mana bu yerda taklif beramiz. U shu O'zbekistonga kelayotganda nimalarni tayyorlashi va nimalar olib kelishini. Demak mana bu holatda berilgan. I would recommend you to bring some light clothes as the summer is setting in. Men sizga taklif beraman yengil kiyimlar olib kelishingizni. Chunki yoz fasli kirib kelmoqda. Do not forget to bring your camera to capture the beauty of the rivers and traditional street views. Iltimos, kamerangizni olib kirish esingizdan chiqmasin. Chunki an'anaviy ko'chalarning manzarasi va daryolarning chiroyini esda qolish uchun, xotiraga mixlash uchun ya'ni kamera kerak. Also bring any medicine you take. Yana o'zingiz iste'mol qiladigan bir nechta dori-darmon olib oling o'zingiz bilan. I really look forward to having you in my city soon. Men sizni shahrimda tez orada ko'rishni intizorlik bilan kutaman. Samimiyat ila Mirjalol Sayilov deb essay tugatamiz. Agar sizlarda essay bo'yicha, ya'ni taskman bo'yicha qandaydir taklif va nima fikrlar bo'lsa, iltimos kommentariyada belgilang. Biz sizga yordam berayotganimizdan xursandmiz. Sefer Taskman esselarimiz yuqorida. Kanalimizning playlistiga kirsangiz, Sefer Taskman introductionidan boshlab 13 ta video yuklaganmiz. Siz imtihon oldi, bularni ko'ring, tanishlarga yuboring, kanallarda tarqating. Inshaalloh sizga foydamiz tegsa, biz xursandmiz. Salomat bo'ling. See you at Unimation. Written in these walls are the stories that I can't explain. Leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me that when I die, these words will be written on my stone.